Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, aziz yurtdoshlarimiz, yaxshimisizlar? Xonqadan yana ham yangilik, Nevstar Moto salonidan geldim, hurmatli obunachilarimiz. Bu yerda mototsikl, murabbiylar, narx navolar bilan sizlarni tanishib chiqamiz. Ruslan, assalomu alaykum. Yaxshimisan, Armajon, ishlar yaxshimi? Rahmat, xudoga. Yurtdoshlar bilan bir yangilikingni bo'lishib bersak, bir tanishtirib, Bo'ldi, baholar bilan. Xohlasa qo'ldan kelgancha. Hava. Skuterimiz 150 kub motor joylashgan. 100 kilometrga 4 litr benzin sarf etadi. Romuna 1000 kilometr, motoruna 1000 kilometr, romuna 1 yil garantiya beriladi. Vam vasat. Buni bahosi 12 million. Sizni kanaldan aytib kelsalar, yana kelishtirib beriladi. Bu kredit asosini ham chiqarib bilasan Kredit ham buni, chiqadi, shunda. ava. Kredit, наличие farqi yo'q. Vam vasatmi? Ava. Buni oldini дуга larida farq etadi. Ikkisini ham plan bir xil, ko'rinishi ham bir xil. Shunda puli bir xil, расход ham bir xil. Ava. Просто ram o'zgargan. Ava. Buni bahosi 15 million. 15 million. Ikkisini ham kelishtirib beriladi sizni kanaldan aytib kelsalar. Nevstar bu o'z brendine ega, 20 yildan ziyod bo'ldi buni. O'zimiz O'zbekistonga chiqib boshlagandan. Ramuna 1 yil garantiyasi bor. Motoruna 1000 kilometr. Грузоподъём imiz 1,5 tonna o'ng yukni bemalol aytgan hisob keladi. Arkang ko'taradi deysan shunda. Benzinda bor. Ava. Benzin расход i 5 litr 100 kilometrga. Buni ham shunda kredit asosini ham berib bo'ladi buni ham. Bemalol. Murabbiylaring ham. Bemalol. Hammasi ag'a Nevstar bedilar. Men shu narsaga dillerman. Zavod narxini beraman xalqimizga. Shunda zavodda shunday keladi, zavod narxini berasan. Даже do'konlardan chiqarmagan vaqtdan mo trolleydan tushirgan taxladi bolalar. Bo'ldi. Hozir shunda biza bu yerda sen sklatingdamiz. Ava. Do'koning ham bir tushuntirib bersak shu borada. Do'konim ya Toshkent 100 metr o'tgandan keyin chap yon tarafda ikki etaj здания lar. Magnit to'yxonada o'tgandan keyin 100 metrdan keyin o'ng qo'lda Ko'na угловой do'kon. Памятник. Ko'na памят угловой do'kon yo'l ustida joylashgan. Ava. Bu yer, hurmatli obunachilarimiz, Ruslan jo'ramizni skladi. Bu yer Xonqa Ahimboboyev Sarapayan qishlog'i deyiladi. Sarapayan qishlog'i madaniyat saroyining oldida joylashgan. Bu yerda sho'rxona bor yana. Adresini tushuntirib o'taman da shu borada. Bemalol. Hammasi Nevstar. Ava. Buni baholari har xil. Bu necha so'm bu? Bu cho'nkalimiydan o'xshaydi menimcha. Ava. Bu 24 million, yana kelishtirib beriladi. 220 lik. Ava. Klientlar adashmasinlar. Go'sht tanlashda, bahosimda 24 million, yana kelishtirib beriladi sizni kanalda aytib kelsalar. Shunda Xorazm reklamalar kanalini aytib kelsalar, yana qaytib berasan. Yana kelishtirib beriladi. Eshitdingizmi, obunachilar? Полный bak benzini, Bu faqat hamma Rustamda. narsasi meni bo'ynima. Bo'ldi. Bonusini, Bonusini ikki покрышка qo'shib beriladi без камер. Garantiyasini necha bo'ladi buni? Garantiyasi 1000 kilometr motoruna, 1 yil ramına. Bir yil ramini. Ava. Garantiya talon qo'lına yozib beriladi. Og'zaki emas. Bo'ldi. Shunda запаска ham qo'shib beriladi. Запаска bilan hech qaysisida kelmagan, men ikki покрышка o'zim qo'shib berib turibman. Bonus sifatini. Ava. 300 dan 600 ming so'm olib qo'yadi balondan. Запаска ngiz kamatasi 300 ming so'm durmaydi. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, bu faqat Nevstarda. Bu imkoniyatdan foydalanib qolinglar. Murabbiyni olaman deb yurgan tanishlaringiz yoki do'stlaringiz bo'lsa, iloji bo'lsa tarqatib qo'yinglar, tashlab qo'yinglar, egasini yetib borsin. Bu 2 metrliki. Bu свет yomon-ku buni. Военный свет, Военный свет. Военный lar uchun chiqqan. Ava. Пониженный, Kattaroq-ku bu, повышенный si bor. Kattaroq-ku bu. 2 metrlikni baland borti bor. Ava. 2 metrlik baland bort. Necha tonna ko'taradi? 1 tonna. 1 tonna, полный. Ava. 220 lik 1,5, bular 1 tonna. Buni ham pulini ham aytib beraver. Bahosi 24 million buna. 24 million. Ava. Yana bunda 2 metrliki bor yana. 2 metrlik. Bo'lmi? Buni hozir скидка bahosida turibdi, 22,5 millionga beraman buni. Suvli motor 25 million sotib o'tiribdilar buni. Suvli motor 1,5 tonnalik. 22,5 berasan, mana 22,5 garantiya talon наличие. mavjud bor. Hamma mavjud beriladi. Muammo Hamma yo'q. mavjud beriladi. Bularning hammasi запаска bor. Ava. Bu tazigan modelda yo'q, men o'zim покрышка qo'shib berib turibman. Без камер. Bo'ldi, ajoyib shunda. Bu ham iriroq ekan, ba. Военный bilan ikkisi bir xilmi mana? Bu военный свет ni 220 liki. 5 8 ram. Bu oldin обрисовка si boshqacha chiqqan. Shunda ikkisi bir xil-da, военный свет. Bularni hammasini shu go'k turganlarni hammasini кабина бесплатно qo'shib beriladi. 2 million turadi кабина esa. Bonusini. Bonusini. Eshitdingizlar, obunachilar, yalaverasizlar. Hurmatli obunachilar, batafsil ma'lumotlar uchun Ruslan do'stimiz nomerini pastga yozib qoldirib ketaman. Bemalol telefon bog'lanaverasizlar. Videomiz sizlarga manfaatli bo'lgan bo'lsa, like, bir komment yozishni unutmang. Rahmat, sog' bo'ling, omon bo'ling.